старая, вот она и загорелась. Biz voqea tafsilotlarini o'rganish uchun manzilga yetib keldik. Bugun tunda Ilhom teatri binosida yong'in sodir bo'layotgani to'g'risida shahar favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar kelib tushadi. Respublikamizning taniqli teatrlaridan biri hisoblangan Ilhom teatrida bugun kechasi yong'in sodir bo'lgan. Biz voqea tafsilotlarini o'rganish uchun manzilga yetib keldik. Shunga ko'ra 4 ta yong'in qutqaruv ekipaji soat 3:39 da voqea joyiga yetib borib, yong'in holati bartaraf etilgan. Haqiqatan ham voqea joyidagi holatni ko'zdan kechirganimizda, yong'in natijasida teatr binosining bir qavat xoling 80 kvadrat metr maydonda ichki qismi va jihozlari yonib zararlangan. Tezkor harakatlar sababi yong'indan binoning 600 kvadrat metr maydoni saqlab qolingan. Teatr direktori Igor Nikolayevich bizga intervyu berishni istamadi. Biroq tunda shu baxtsiz hodisaga, ya'ni yong'inga guvoh bo'lgan teatr xodimi ma'lumot berdi. Ana naverhu. Zagorelsya vot eta chuchut sторона. Вот. А эта сторона у нас вся это в порядке. Здесь нет ничего такого. Чуть-чуть это сколько. А здесь вот у нас все в порядке, здесь все, нигде больше пожара нету. Вот. Только загорелась там проводка старая, вот она и загорелась. Вот. Теперь будем менять проводку, все будет. Ремонт сделаем, будет уже работать. 3 часа загорелась она ночи. Вот. Ну, вызвали пожарников, они быстро потушили, сделали свое дело. Нет, никто не пострадал. Лишних людей не было. Вот. Все хорошо. Никого не было и никто не пострадал. Ma'lumot o'rnida Ilhom teatriga asos solgan Mark Weil 1976-yilda davlat tomonidan hudud ajratiladi va o'zining ijodiy faoliyatini davom ettiradi. Mazkur teatr sahnasida yuzlab asarlar namoyish etilib, ko'plab tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'lgan. Biroq poytaxtning mashhur teatri 2020-yilga kelib yopilishi haqida xabar tarqaladi. Madaniyat vazirligi aralashuvi bilan teatr binosi davlat nazoratiga o'tkazilib, teatr saqlanib qolinadi. Hozirda hodisa oqibatida tan jarohati olgan va vafot etganlar yo'q. Ayni chog'da yurtimizda sovuq ob-havo hukmron. Shunday ekan, mana shunday noqulay ob-havo sharoitida, mana shunday talofatlarni oldini olishda ko'proq hushyorlikni oshirgan ma'quldir. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar bergandek, hozirda yong'in sababi va moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda.